Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Va in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra." Agar uni taloq qo'ysa 3-marta ayolni, endi unga halol bo'lmaydi u ayol, 3-taloqdan keyin halol bo'lmaydi. Illo hatto boshqa erkakka tegmaguncha, nikohlanmaguncha deydi. Bu oyatni kimlardir shu oyatni endi sal endi o'zbekchalashtirmoqchi bo'ladi. Ya'ni boshqa erkakka tegmagunicha halol bo'lmaydi degan joyini bizda mana variantlar ko'p u. Shu bir variant yasab ko'radi. Da aytadi, o'rtog'ing bormi deydi. Ha. Ishonchli o'rtog'ingni olib kel deydi. Hali taloq 3 taloq qilib qo'yibsan deydi. Shu o'rtog'ingga deydi, sekin deydi, buni yana sekret nikohlab beramiz deydi. Hech kimga bildirmasdan deydi. Shu nikohlaymizda deydi, o'rnida o'rtog'ing taloq qo'ydim deb aytadi deydi. Keyin senga nikohlab yuboramiz deydi. Mana bu bir variant qilishadi. Bu harom. Bular aytyapti, mana Qur'onda boshqaga nikohlanguncha degan, biz nikohladik deyapti. Nikohladik biz boshqaga ayolni deydi. Endi hadisga kelamiz. Xo'p, Qur'onda shunday hadisga keladigan bo'lsak, hadisda xuddi shunaqa ish qilmoqchi bo'lgan ekan. Imraati Rifa'atil Qurazi, Rifa'atil Qurazining ayoli 3 taloqni olgandan keyin 3 taloqni olgan ekan. Olganidan keyin boshqa bir erkakka teggan ekan. Boshqa erkakka teggandan keyin u erkakni o'ziga yaqinlashtirmasdan turib, uni ham taloq qo'ydirmoqchi bo'lgan ekanda, talog'imni ber deb talog'ini olib, qaytadan Rifoaga o'tib olmoqchi bo'lgan ekanda. Rifoaga o'zini eriga 3 taloq olib qo'ygan u. Ayol uddaburonroq ekanda. Shu ishni qilmoqchi bo'lgan ekan. Shunda payg'ambar alayhisalomning oldiga kelib aytgan ekanki, inna Rifa'a tallaqani fabatta talaqi va inni nakahtu ba'dahu Abdurrahman ibn Zubayr al-Qurazi va innama ma'ahu mithla al-hudba degan ekan. Endi subhanalloh, u vaqtning ayollari endi shunaqa jur'atli bo'lgan. Meni degan ekan Rifa'a taloq qo'ydi. 3-taloqni berdi menga. 3 taloq bo'lib keskin ajradim undan. Endi yo'l yo'q. Boshqa erkakka tegishim kerakda, keyin ajrat. Shundan men degan ekan Abdurrahman ibn Zubayrga nikohlandim degan ekan. Nikohlandim. Uni degan ekan shu jima qilishlik nimasida ayblagan ekanda. Mitlan hudba deb turib kichkina bunday ro'mollarning chekkasidagi nimalari bo'ladi-yu, papuklari. Uni degan ekan mana shunaqa ekan deb ko'rsatgan ekanda. Shunaqa bir nimani ishora qilgan ekan. Shunda payg'ambar alayhisalom sezib qolib turib buni uni ayblab turib, uni yaqinlashtirmasdan turib, talog'ini olib, bunga qaytib ketmoqchi bo'layotganini bilib qolib aytgan ekan, sen Rifoaga qaytmoqchi bo'lib turibsan-a degan ekan. Birinchi eringga qaytib ketmoqchisan-a sen degan ekan. Hozir taloqni olib, buni talog'ini olib, birinchi eringga o'tib ketmoqchi bo'lib turibsan-a degan ekan. Shunda ha deganda, valloh degan ekan, la hatta yazuq usaylataka va tazuqu usaylatik, tazuqi usaylatah degan. Hatto sen bilan to'shakda birga bo'lmaguncha, sen ham u bilan to'shakda birga bo'lmaguningcha unga qayta olmaysan degan ekan. Mana shu hadis ochiq bo'ladi. Demak, bir ayol 3 taloqni olgandan keyin boshqa erkakka rasmiy uylanishligi tegish kerak, uylanish kerak va u erkak bilan haqiqiy shar'iy to'shak bo'lishligi kerak. Undan keyin ajrab ketsa agar mabod, keyin birinchi erkakka nima qilishligi mumkin? Qaytishligi mumkin.